Assalomu alaykum. Zamondosh deb nomlangan ko'rsatuvimizning bugungi aziz mehmoni el sevgan san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiyisi Munavvara Abdullayeva bo'ladilar. Xush kelibsiz. Rahmat, xushvaqt bo'ling. Vaqtga sig'maydigan insonsiz. Yuragingiz potrab, qushchalar kabi ijodning hamma sohasiga insonni o'zi bilan birga olib uchadigan katta ustoz, katta ijodkorsiz. Eng oxirgi yangiliklar, muvaffaqiyatlar. Alifbo'dan boshladik. Mana hozir birinchi kurs bitta semestr o'qib tugatishdi. Tanishyapmiz. Men ular bilan faqat 4 yilga muloqot qilmayman. Men ular bilan butun umrga muloqot qilaman. Ularga sekin-sekin ularni o'rganishni boshlayman. Ular meni o'rganishadi. Xullas kelam, maqsadimiz bitta albatta. Ular yaxshi aktyor bo'lib yetilishi. Men bo'lsam shu san'atga, O'zbekiston san'atini, teatr san'atini, kino san'atiga o'zlarini hissa qo'shadigan bir sof mehnatkash, hamma el yurti suyadigan san'atchilarni yetishtirishni men harakat qilaman, orzu qilaman. O'zi umuman ijodkorlarni qanday tanlaysiz? Bir suhbatda aytgan ekansizki, men o'zimning klassik shu o'zimni qarashlarim bor, o'zimni qolipim bor degan ekansizda, ichki nazaringiz nimaga qaratiladi? Avvalambor eng birinchi meni qiladigan ishim shu abituriyentni siqiqlikdan bo'shatish. Shuning uchun o'z xohlagiga tashlayman, nimani xohlasa shuni o'qib bersin. Erkinlikda aktyor uchun, aktrisa uchun gap ko'p. To'g'ri. Ana o'shanga yetaklayman. Erkin bo'lgandan keyin u bemalol o'zini yuragini ochib, imkoniyatini ochib berishga harakat qiladi. Yana bitta narsa borki, ana o'sha o'z xorijga tayyorlab kelganini ham biz eshitib ko'ramizda. Sekingina boshqa qibir borishga harakat qilamizki, qani bu o'zini yo'qotadimi yoki yo'qmi? O'ziga bildirmay. O'ziga bildirmasdan. Qanday masalan? Savol bilan. Mana shuni deylik, o'tgan kunlarda kumush o'qidingiz yoki bo'lmasam Otabekni o'qidingiz, nima deb o'ylaysiz? Otabek shu hozir kumushlari uchun homidlar bilan mushlashadimi yoki yo'qmi? Shunga o'xshagan savollar beramizda, uni fikr yuritish yo'nalishini, undan keyin uni ichki dunyosini, uni nimalar bezovta qilishini, ular yoshda bir pasa to'kib solishadi. Ana o'shandan ham bilamizki, bu deylik abituriyentda iqtidor bormi yoki yo'qmi? Tafakkur qilish muhimmi? Albatta. Nima uchun kerak? Chunki aktyor o'sha muallifni bergan shart sharoitidan chiqib ketib, o'zinikiga aylantirish kerak. To'g'ri. O'zinikiga aylantirish kerak. O'shandagina tomoshabin unga ishonadi. Bo'lmasa ishonmaydi. Ikki karra ikki necha deyman. U to'rt deydi. Bo'ldi, u aktyor bo'lmaydi. Aslida ham to'g'ri-ku, to'rt-ku. O'sha to'g'ri. Lekin bu ikki karra ikki to'rligini oddiy tomoshabin ham biladi. To'g'ri. Nechta xohlasa aytsin. Lekin to'rdimasin. O'shanda uni miyasidan fikr yuritish jarayoni, iqtidori juda chegarasiz bo'ladi. Nima uchun kerak mana shunday mantiqiy savollar? Chunki aktyor eng birinchi tasavvuri keng bo'lishi kerak. Tasavvurga boy bo'lishi kerak. To'g'ri. Agar ikki karra ikki necha desangiz, to'rt desangiz, bo'ldi, tasavvur yo'q uni. Kesildi u. Kesildi u. Chunki uni hamma yosh bola ham biladi uni. To'g'ri. U hech kimga o'xshamaslik kerak. U alohida bo'lishi kerak. Qanaqadir chegara bo'lmaydi-da bunday odamlarda, xos odamlar bo'ladi. To'g'ri. Shunaqa odamlarni tomoshabin ham ilg'ab oladi, keyin o'shalarni orqasidan ergashadi. Chunki ular uchun u yangilik aytadi. U yangilikka ularni tortadi. Munavvar opa, mana bunday ustozlikning shu nozik darajasiga yetib kelishi uchun inson nihoyatda ko'p tajribadan o'tish kerak yoki ko'p o'qigan bo'lish kerakmi? O'sha o'ziga xos berilgan bir noziklik bo'ladi-da, qayerdan o'rgangansiz shu narsani? Bilasizmi, tajriba degan narsa juda ulug' narsa-da. Aha. Men shu yer, shu institutga qadam qo'yganimga 53 yil bo'ldi. Umringiz uzoq bo'lsin, yarim asrdan oshibdi. Rahmat. Tajriba deysizmi, insonni psixologiyasi deysizmi, oldindan sezishini bilish deysizmi, bu narsalarni xilma-xilini ko'rarkansiz. To'g'ri. Albatta, endi bu kitobsiz ham bo'lmaydi. Kitobdan tashqari ularni hayotda tirik muloqot qilib, o'zingiz uchun ochasiz. Har bitta kursda, har bitta bolani, masalan, men 4 yil davomida o'zim uchun kashf qilaman. Ijodkor shunday bir daraxtki, o'lmaydigan daraxt. Uning yaproqlari to'kilib yerga tushmaydi. Tirik qushlarga aylanib, uning yuragining parchalari
yana ijod osmonida parvoz etadi. Endi bu darslikmi yoki xotiralarmi yoki o'zingiz haqingizdagi asarmi? Monografiya bu darslik emas, lekin bu juda ham yaxshi xizmat qiladi shu san'at yo'lini tanlamoqchi bo'lgan insonlar uchun. Buni yaxshilab o'qib chiqilsa, o'zini yana bir bora qaytadan tekshirib shu kasbga oyoq qo'ysam bo'ladimi yo'qmi degan savolga javob topadi shu kitob o'qisa. Mana bu rasmlarga e'tiborim tushdi-da, hayron bo'ldim. Va bolaligimni esladim. Har birimiz o'zimiz bilgancha, bilmagancha bir narsalarni chizar edik. Yuzaki tanishmaymiz, o'shandan keyin qo'llariga bitta varoq bilan ruchka beraman. Shu iltimos qilamanki, mana shu varoqqa o'zingiz chizing. Hozir o'zida mana shu yerda chizasiz. Dars jarayonida. Lekin shunaqa rasm chizingki, u xoh jonzot bo'ladimi, xoh boshqa narsa bo'ladimi? Bu dunyoda yo'q bo'lsin-da, siz faqat tasavvuringizda bo'lsin. Bu dunyoda yo'q. Yo'q. Faqat sizning tasavvuringizda. Juda qiyin vazifani beribsiz, Muborakba. Endi rassomlar ham ha deganda birdaniga chiza olmaydigan holatda bu. Lekin ular tushunadi, o'ylay boshlaydi o'sha kichkina miyachasi bilan. To'g'ri. Keyin darsni oxirida yig'ishtirib olamiz uni. Keyin men shu rasm orqali har bittasini ijodiy salohiyatini bilaman. Bu narsaga qanday yetib kelgansiz? Qiziq bir holatni his qilyapman-da. Bu psixologlarning ichki bir maktabi-ku. O'sha chunki men Moskvadan o'rganganman, Moskvada o'qiganman. San'atkorni kiritganda shunaqa qilib tekshirishadi, imtihonga kirganda tekshirishadi. Chizishda kimdirga o'xshagan, kimnikidir o'xshamagan. Mana hech qaysiniki o'xshamaydi, u hech bir-biriga ham o'xshamaydi. Unda nimani o'qiy olasiz siz? Mana men sizga o'qib beraman. Mana shu rasm muallifi men bilamanki imkoniyati bor, lekin imkoniyati chegaralangan. Buni ochish kerak. Bu salohiyati juda keng. Fikr yurgizish doirasi juda keng. Ikkalasini o'rtasida qaysi biri bilan ishlash qiyinroq bo'ladi? Mana bu bilan ishlash qiyinroq bo'ladi. Tasavvuri sal cheklangani. Cheklangan bo'ladi. Uni biz yorib olib chiqib ketishimiz kerak o'sha tasavvur ichida. Shunaqa bo'ladiki, ba'zi bolani, talabani ota-onalari manchalik yaxshi bilmaydi. Masalan, shogird xafa bo'lishi mumkin ertaga. Men chiroyli qilib chizdim. Yoqmadi. Ha, yoqmadi ustozga. Hech narsaga o'xshamagan bitta. Ana o'sha o'xshamagan o'tirib turibdi deb ichki raqobat tug'ilmaydimi keyin jarayonda? Yo'q, men ularga birinchidan buni sababini tushuntirib bering desa, tushuntirib bermayman. Chunki ular agar hamma narsani mana shu rasmni nima uchun chizdirganimni uni izohlab beradigan bo'lsam, ular tushkunlikka tushib qolishi mumkin. Ha. Shuning uchun men uni avaylayman, ularga aytmayman. Demak, ichki yashirin kitobini o'qiy boshlaysiz. Va ular mana shu rasmi bilan o'zi haqidagi birinchi kundaligini sahifalarini yoza boshlarkanda. Shunaqa. Shuning chiroyli bir hikoyalar bor, aniq manzili bor, ya'ni adresi bor konvertni ustida. Lekin uning ismi, familiyasini qo'yish o'quvchiga qoldiryapsiz-da, chunki u insonlar sahnalarda bor, kinolarda bor, spektakllarda bor. Aytaman, har bitta bola meni har bitta chochimni oqartiradi. Har bitta bolaga shunchalik diqqat e'tibor bilan uning uchun kuyib yonib harakat qilib 4 yil o'qitasiz-da, keyin hammasi osmonga uchib ketadi-da, o'zi qayoqdagi boshqa ishlar bilan shug'ullanadi. Lekin shu odam baribir menga telefon qiladi yoki ko'rishib qolamiz. Yuragida baribir armoni qoladi shu kasbda ishlamaganligi uchun. Lekin mana siz turib berdingiz. Endi nechta toshi bo'lganini sanamagansiz. Va biz ham bilmaymiz. Aytmaysiz ham. Sanog'i yo'q. Sanog'i yo'q. Lekin bitta narsani hayron qolaman, shu Toshkentga kelgan yilingizni ayting. 71-yil kelgan. O'sha yillari Marg'ilonday bir shaharchadan Toshkentga san'at deb toshib kelgan qizlardan birinchisi siz bo'lsangiz kerak o'shanda Marg'ilonda. Balkim. Lekin mendan boshqani bilmayman, lekin chunki haqiqatan sizdan boshqa bo'lsa shu paytgacha ko'rinardi-da. Ko'rinardi, lekin haqiqatan ham qaysi yurak bilan qochib keldingiz Munavvar opa? Ya mayli. Ha. Yana bitta shunaqa voqea bo'lgan. Demak, meni u xarakterimda bor narsa. Bor-da, ha. Institutni bitirganimizdan keyin bizni Sirdaryo viloyat teatrini ochishga yuborishdi. Diplom spektakllarimiz bilan o'sha teatr ochildi 1975 yilda.
O'shanda bir yil ishladim o'sha teatrda. Jon deb ishladim, hamma bosh rollarni o'ynadim. Juda yaxshi, lekin bir narsa menga alam qildiki, biz o'tda faqat cho'lma-cho'l asosan konsert brigada bo'lib yurdik. Men konsertni olib boraman yoki bo'lmasa spektakldan parchalar o'ynaymiz, spektakl kam bo'ladi. Yo'q hech narsa. Yo'q. Siz kutgan sahna yo'q. Yo'q. Siz kutgan kino, teatr, spektakl yo'q. Keyin institutga bir kun keldim. Turmushga chiqqan qiz uyga kelsa g'alati o'zini his qiladi-ya. Men ham keldim institut 3-chi etajda, 2-chi etajda yuribman. Mahorat ustaxonalarimizga kirib, kallamni tiqaman, hamma o'z bilan o'zi ovora, menga hech kim e'tibor ham qilmaydi. Voy rosa yig'lagim keldi keyin. Xudo oxiratlarini obod qilsin. Rahmaga Sayfiddin degan o'qituvchimiz bo'lardilar. O'sha kishi bir auditoriya ochilib chiqib qoldilar. Iya, cho'llilar nima qilib yuribdi dedilar. Keyin men yig'lavordim. Nima bo'ldi? Voy astag'firlar. Keyin men aytdim shunaqa rahmaga. Men Marg'ilondan kelganimda men aktrisa bo'laman, teatrda ishlayman deb kelgandim. Cho'lda konsertda ishtirok etaman deb qo'ymadim. Spektaklim umuman yo'q darajada. Faqat shu konsert bilan endi butun hayotim shu cho'lda konsert qo'yib o'tib ketamanmi? Shuning uchun o'qiganmanmi shuncha yil mana shu yerda deb yig'ladim. Shundoq qotdiladi. Pauza bo'ldi. Jiddiylashib qoldilar, qovoqlari osilib, men hiqillab turibman endi yig'lab. Keyin bundoq qaradilar. O'qiysanmi dedilar. O'qiyman, ko'zlarim bilan o'qiyman dedim. Nimaga o'qishingizni bilmaysiz? Bo'pti, ketaver dedilar. Bor, Sirdaryoga borib ishlab turgin, men chaqiraman dedilar. Siz nimani tushundingiz? Qayerda o'qishingiz kerak? Shuncha o'qidingiz, yetmaydimi? Yana davom ettirasanmi degan ma'noda aytdilar-da, deb shuni to'g'ri tushundim. Aspirantura? Shu bilan Sirdaryoga ketdim. Oradan ikki oydan oshiqroq vaqt o'tdi. Keyin telefon bo'ldi, bo'pti direktorga, Abdulla Ivan jo'natib yuboring teatrga deb. Keyin uchib keldimda, uchib samolyotda ekan, bu uchib keldim Sirdaryo, xuddi bir soatlik yo'l, 10 soat o'tdi. Kelsam, tayyorgarligini ko'r, Moskvaga o'qishga borasan, teatr institutiga. Faqatgina yiqilishing kerak emas, o'tishing kerak imtihondan, deyaptilar. Imtihonsiz emas. İmtihonli bo'ladi. Yana imtihon. Yana imtihon. Yana Moskvada. Yana Moskvada o'rischa imtihon berishim kerak. Mayli o'qiyman, tayyorlanaman dedim. O'sha yili borib Moskvaga o'qishga kirdim. Moskvaga kirish kechirasiz juda qiyin, juda murakkab. Juda. Keyin qisqa vaqt oralig'ida qanday erishdingiz? Yana rus tilida. Men o'sha teatr otpuskga chiqquncha ishladim. Keyin otpuskga chiqqandan keyin mana Marg'ilonga kelib yana kitob ketganlarni tiqib, o'zi yaxshi o'qigandim, kitob o'qishni yaxshi ko'rardim. Keyin haqiqatdan ham tayyorgarlik ko'rdim. Keyin yodlab chiqdingiz. Suv qilib ichdim deydi-ku? Albatta, suv qilib ichdim. Keyin chaqirishdi. Keldim Moskvaga. Gets endi nega Mario Simni Knebel, Popovlar. O'sha payt katta-katta professor domlalar imtihon olyapti. Kiraman deb kelganmanda, kirmasligini xayolimga ham keltirmayapman. Yo'q, kirishim kerak. Shiddatni qarang. Qarang. Jasoratni qarang. O'zim qo'rqmab mana deyman. O'sha yerda o'qiganim menga haligacha baza. O'qituvchi bo'lib kelganimdan keyin ham Moskvani bitirib, o'zimizni kafedramizda nechta o'qituvchi bo'lsa, hammalarining darsiga kirdim. Yana qo'shimcha. Yana qo'shimcha, chunki ular qanaqa dars o'tadi, men qanaqa dars o'tishim kerak. Men o'zimnikini bilishim kerak. Ularga o'xshamasligim kerak, hech kim qaytarmasligim kerak. O'zingizni uslubingizni izlayapsiz. Qidirdim, ha, qidirdim. Pedagog o'zi uchun hisobot beradi. Mana uni qanday oldim-ku, mana buni qanday chiqardim, hozir nima ish qilyapti. Ana o'sha natijalar ko'pincha menga dars bo'lardi. Muhimmi? Muhim, juda muhim, chunki keyingi insonni kerak talabalar, abituriyentlar bilan men butunlay boshqacha ishlashim kerak. Men hech qachon yoqtirmayman qaytarishni. Masalan, bir xil domlalar bor. Bitta ikkita spektaklni diplom spektakl qilib qo'yadida, har bitta kurs olsa o'shani qo'yaveradi. Men bitta olgan materialimni yana qaytib olmayman.
boshqa spektakl olasiz. Boshqa spektakl olaman, boshqa pyesa olaman. U chunki u bu qiyin-ku. Qiyin, chunki bu o'zim uchun ham maktab. Men o'zim qotib qolmaydiman. O'zim ustimda ishlab turishim kerak. Bog' bino oqshomlarini o'ynaganda necha yoshda edingiz? 39 yoshda edim. 39 yoshda. Demak, sizni birinchi taklif qilgan inson Xotam Fayziyev bo'lgan. Xotam aka Fayziyev. Qanday bo'ldi mana shu holat? Katta o'qituvchisiz. Endi atrofda baribir yulduz aktrisalar ko'p edi-ku. Gap shundaki, bir ikkita bolalarni, talabalarni o'sha filmga chaqirishgan Bekzod Muhammadkarimov. Bekzod Muhammadkarimov. Fotih Jalolov. O'shanda ular kelishdi-da, ketishdi. Keyin yana keldi bir payt, ikki kun o'tgandan keyin. O'zingiz ham bora olasizmi? Xursand bo'lib ketdim. Voy, boraman dedim. Ne bormasa ekan, men boraman desam. Syomkaga ketdigina keyin Qo'qonda bo'ldi syomka. Juda ham hayajonlanganman. Çünkü ben tiyatrda işlegen adamman, juda tiyatrda hali bir hali pafslarını, uzun mu tiyatrda gidip sıkılıp, birinci epizodda oynayan ben de. Xudo rahmatsin, Xotam aka Fayziyev, kameralan uçurup, Munavarxon, sinim, bu tiyatr bilan, kinoni farkı var, icroda farkı var. Deb tushuntirdilar menga, men tushundim. Endi boshqatdan olamiz dedilar. Keyin men uyalyapman desam uyalmay dedilar. Keyin o'sha epizodda keyin boshqacha oldilar. Boshqachasi qaytanga osonroq ekan. Mana bu boshqa masala deb olqishlaganlar. Juda ko'p kadrim yo'q edi. Menimcha 6-tam 7-ta kadrda faqatgina tushganman, o'shani olib qolishgan. Bu asar Oqbino oqshomlari bugungi kun ayoli uchun ham baribir dolzarb turgan mavzu deb bilaman. Asloki men u bosh qahramonni oqlash istagida emasman. Aynan uni xatosini bilish uchun ham, xatosidan saboq olish uchun ham shu kinodan baribir o'rganish kerak. Hayotda ham bilasizmi, irodasi borlar, o'zini qo'lga oladiganlar o'shandan o'ziga yetarli xulosa chiqarib oladi. Lekin uni aksi bo'lganlar ularga juda qiyin bo'ladi, lekin biz ularni aksini o'ylamaymiz. Shu asar timsolida qarashlar o'sha davr bilan boshqacha ekan deb o'yladim-da. Masalan, o'sha davrda kinoning poetikasi, badiiyati saqlangan. Xotam Fayziyevning kinosida saqlangan. To'g'ri. Klassik badiiyat saqlangan, chiroyli kadrlar bor. Tabii o'sha qishloq manzarasi, suv bo'yi, masalan, yigitning muhabbati ham haqlida qaysi bir darajada. Uning ham o'ziga yarasha istiroblari bor. To o'sha shu holatga olib keladigan narsalar to'g'ri tasvirlangan va inson yetib boradi, ona tadrijiga yetib boradi. Qism-qism seriallarda yuzaki bir holat borda. Dengizning faqat tepa qismi bor. Pastki qismi chuqur berilmaydi, afsuski. Biz juda yengil qadamlar bilan o'tib ketyapmiz-da kinoga. Mana shu holat meni o'ylantiradi. Endi to'g'ri gapingiz to'g'ri, lekin internet kuchli bo'lib qoldi, kompyuter kuchli bo'lib qoldi. O'sha o'zingizni o'sha dengiz tubiziga qarashga imkoniyat juda kam bo'lib qolyapti. Kichkina tabib sizni shu qadar mashhur qildiki. Endi kichkina tabib hammamiznikida, to'g'risini aytsam. Kichkina tabib bilan shunchalik keng kirib keldingiz. Vaholanki, bu yerda juda katta buyuk aktyorlar galereyasi bor, ansambli bor. Ularning ichida siz o'zingizni ta'rif bergandek 8-mi, 9-mi o'rinda turibsiz. Endi rollar taqsimoti bo'yicha. Lekin yana bitta gapni aytingiz. Aktyorning yomoni bo'lmaydi. Shu ma'noda kichkina rol o'ynasam, o'zini o'rni bo'lish kerak dedingiz, to'g'rimi? Kimdan o'rgangansiz mana shu nimani, hikmatni? Bu hikmatni mening domlam Radon Yusufovich degan domla institutda bizga rahbar bo'lganlar. O'sha domlam aytardiki, agar aktyor bo'lsang, yaxshi aktyor bo'l. Agar bo'lmasa, yomon aktyor bo'lganki, o'rtamiyon aktyor bo'lmagin. Lekin yaxshi aktyorni o'zingni sevdirishing kerak. Uni izlashing kerak. Uni xalqni yo'liga kirib borishing kerak, ko'ngliga yo'l topib deb aytgan o'sha esimda. Biz u paytda ustimiz qizil gaplar gapiraladi deb o'ylardik-da, keyin amaliyotda duch kelganingizdan keyin o'ylab qolar ekansiz haqiqatdan. Shu paytgacha ham rol taklif qilishsa o'ylayman-da.
boshqa rollarimga o'xshaydimi yoki o'xshamaydimi? Ssenariy berishadi. Ssenariyni o'qiganimdan keyin bu o'xshamas ekan deyman. Men menga bitta narsaligi bizning tilimizda jiz etadi. O'shani keyin harakat qilamiz ijro qilishga. Ana o'sha narsaga haligacha rioya qilamanki bitta rolim qaytmasligi kerak. Ba'zi aktrisalar bor, bitta rolda hamma kadrlarga, hamma epizodlarda o'ynaveradi. Har bir kinoda bir xilda. Faqat kostyum o'zgaradi bo'ldi. Lekin men shundan qochishga harakat qilamanki, tomoshabin boshqa qirrami ko'rsin, yangi tomonimni ko'rsin. Endi yana bitta narsa bor-da menda. Gap shundaki, talabalarim bor. Birinchi ular ko'radi. Ha, domla o'zi ana kinoda ham shunaqa edi, o'zi yaxshi o'yna olmasa, ana bizni o'qitib yuribdi deb aytmasin deb ham istihola qilaman. Ha, shularning oldida o'zingizni isbotlashingiz kerak. Albatta. Sizning badiiy hayotingiz, demak, talabalaringiz. Shunaqa. O'zingizni ishontirishingiz kerak-da. Albatta. Qiyin ekan. Keling shu kichkina tabibga chuqurroq kiraylik. Birinchi planda mashinada, katta mashinada Murod Rajabov ketyapti Savlat bilan. Orqa tomondan kichkinaroq mashinada Jiguli'dan sizlar o'tib ketasiz. Jiguli'da sizlar o'tib ketasiz. Ya'ni kambag'al bir oila, oddiy bir oila. Ayxonni solgan, bola birinchi planga chiqadi, osmonga qarab, "Ey Xudo, olaparni jonini olgin" desa, u ham yo'q deydi. Hech bo'lmasa meni jonimni olgan, onamni bolalari ko'p dedi. Mana bunday jon fidoyilik bor-da, ular haqida gapirmasa bo'lmaydi dedi va kinoning oxirida yana o'sha dul bilan boshlanadi, dul bilan tugaydi-da. Endi onasi osmonga qarab, "Ey Xudo, meni jonimni ol, shu bolam uchun o'nta jonim bo'lsa ham fido qilaman" deyapti. O'sha dulni qanday yog'dirdingizlar? Ajoyib yog'dirganmiz. 3 qop nuxat olingan. 3 qop nuxat. Nuxat. 3 qop nuxatni oq kraskaga botirilgan. Oq buyoqqa. Buyoqqa. Voy-voy. Uni quritilgan. Quritib yana o'sha qopga tugib olib keldik. Hamma qo'ni qo'shnilarni ham chaqirib, biz o'rtada o'tiribmiz. Orqamizga uzoq-uzoqqa qo'llariga bir tog'ara bir tog'ara no'xat berib qo'yib qo'yganmiz. Motor deganda ular otishaveradi tepadan. Ha, bunaqami? Keyin u no'xatlar biz ham boshimizga tushadi keyin. Qo'y. Demak, o'sha qishloq odamlari ham aktyor aktrisalarga aylanishgan ekanda. Aylanishgan. Kinoni boshidagi o'sha no'xat bilan oxiridagi no'xat bir kunda yog'dirildimi o'shanda? Yo'q, yo'q, yo'q. Alohida. Chunki u tog'da bo'ladi-ku. Daraga chiqiladi, kuchugini yetarlab. Qayerda olingan o'zi shu? Oqtoshda. Oqtoshda olingan. Kuchugini yetarlab daraga chiqadi, o'sha yerda tepalikka chiqib turib, o'sha tepalikda gapiradi, o'sha yerda sochiladi, bir qopi, ikki qopi bu yerda sochiladi. Keyin ikkinchi bir holatda haligi ertalab turdingiz. Doniyor, qo'lingni ber degandan boshlanadi o'zi hamma mo'jiza shundan boshlanadi. Ona ketyapti, kenjasini tashlab ketyapti. O'zingiz gapiring. O'sha dul yoqqanda unga Xudoim o'sha tabiblik xislatini yog'dirgan bo'ladi. Ha. U keyin qo'lingni ber bolam. Keyin qo'lini beradi, qo'lini ushab ko'zidan bit yosh tomadi. O'shanda juda ta'sirlandim. Men mana shu holatni baribir rejissyor aytmaydi-ku, o'zingiz baribir o'ylab topasiz, to'g'rimi yoki aytadimi shunday qilgan deb. Yig'lang deydi. Ha. Endi u yog'iga ko'zingiz yoshini keltirish, o'sha holatni berib tomoshabinni ishontirish aktyorning ijrosiga bog'liq. Aynan mana shu obrazga Zulfiqor Musoqov o'zi sizga yozganmi shu asarni yoki? Yo'q, menga yozmagan. Men chaqirishganda probaga 4 ta aktrisa bo'lgan men bilan. Probaga. Kimlar ayta olasizmi? Yo'q, aytmayman. Ularni ko'rdimda, ular hammasi taniqli. Aktyor kinolarda o'ynashgan, ko'pgina men. Sizdan yoshmi? Yo'q, mendan katta. Men qatori ham bor ichida. Ular, "Ha, endi men o'tmasa ekanman" dedim. Men ketvoray desam, Zulfiqor Musoqov probada band. Meni oxiriga qo'yishdi. O'tirdim poylab, ularni tomosha qilib. Lekin umid chiroqingiz yongan payt bormi-da ichingizda umidingiz bormi? Yo'q, umid qilmadim o'shanda. Vobshe, meni olishmaydi bu tushuncha. Xo'p, ilinjingizchi, inson ilinji bo'ladi-ku, umid qilsa. Endi ilinji bo'ladi, o'ynasam yaxshi bo'lardi degan narsa bo'ladi, lekin kinoning 5 anigi nima deydi? Kinoning qahri qattiq. To'g'ri aytasiz. Kinoning qahri qattiq. Keyin shu bilan men ishtirok etib berdim. Bo'ldi, rahmat, syomka tugadi. Ketish javobini aytamiz dedi. Keyin bir kun uydaligimda telefon bo'lib qoldi. Qilsam Zulfiqor Musoqov olsam trubkani.
paydası otvayla yok. Fakat gara şahar şahar. Şahar telefonları. Keyin buna varapa siz menge bitti narsan aytin. Sizi yaşizdegi ayollarını şu Dilshodning yaşide 6 yaşar 7 yaşar bolası bolish mumkun mu? Ha. Barbar sizning o'ljalagan ekan da ichida. Dedi, men aytdim bu mumkin dedi, ana qo'shnimiz dedim. 42 yoshda tug'di dedim. Nima bo'lmasligim bo'ladi dedim. Qishloqlarda ayniqsa bo'ladi dedim. 50 yoshda ham tug'gan ayollar bor. Bo'pti, menga shu kerak edi. Bo'pti, men sizga telefon qilaman. Qayga kirib ketyapman muhokamaga dedi. Ha. Probalarni tanlashga kirib ketyapman dedi. Keyin kirib yotdim o'shanda. Soat hech o'tmaydi de, vaqt hech o'tmaydi. Keyin yurak tapillayapti. Qizib, nima bo'ldi ekan? Kim o'tkazishdi ekan? Kim mana? Kim pasi mana qolib qoldi. Osam Zulfiqor bo'lsa, uni arpa tabriklayman, siz o'tkazishdi dedi. Voy, endi sen chiqaring endi. Voy, juda yaxshi. Chunki men kinodagi katta rollarimdan bittasi, eng birinchisi edi. Qolganlar kichik kishimiz sal kattaroq edi. Eng katta rollardan bittasi. Juda xursand bo'ldim. Yuk katta, haqiqatan ham. To'g'ri, boyaga aytganday, bosh qahramonlar boshqalardek tuyuladi, lekin shu kinoni baribir bosh qahramoni o'sha ona bo'ladi. Bolani tashlab keldi endi shaharga. Keshavoy Corporation. Kutib turibdi. Shunchalik vajohat bilan turibsiz endi. Bu olamda yo'q bu vajohatni. Birdan boshqa qiyofaga kirgansiz. Chunki bolasi yo'q. Ishonganingiz kenja to'yingiz. Qabul qilib olyapsiz-ku dahshatga. O'sha holatni o'zingiz gapiring. Bu ham baribir sizni topganingiz. Holatim juda qiziq bo'lgan. O'tib kutib turibman. Men aytaman, olib ketmagin dedim, olib ketmagin, baribir olib ketdi. O'zi ham jin nima bu teshavoy mashinasiga har balon. Xullas kelim jo'rab jo'rab kirib ketadi. Keyin yana bitta chiqsa, o'sha kelayotgan bo'ladi. Karim Mirhodiyev o'ynagan. Endi keyin qarasa, qaraydi, bolasi ko'rinmaydi dedi. Tushgandan yoqasidan olasiz-da. Shunday qani bolam dedi. Qani bolam mash. Ishonasizmi? Birinchi dublda shunda ko'ynagini yirtib yuboribman, shu vajohat bilan siltabman. O'zini ko'ynagi ekan u karimmi? Ikkita joy parron tushdida, makasda qoldi. Mana onani mehri nimalarga qoldi. Eshitdi. Munora pasika rodi bechora. Keyin kutib o'tirdi, boshqa yangi ko'ynak olib kelishdi magazindan. Bechora Teshavoy Corporation. Chiroyliroq bo'lay deb o'zini modni ko'ylagini kiyib kelgan. Aktyor. Bitta ko'z tortishda yurib yubordim-da. Onaga xos haligi Nuriddin deyapsiz u yoqdan necha kilometr naridan yana boshqa o'g'lingizdan yugurib kelyapti-da. Mana onalarning kuch qudrati qancha bolasi bo'lsa shuncha qudratli-da. Endi buni olib qarasangiz o'zbek ayol shunaqa. Shunday-da. Shunaqa o'zbek ayol. Qancha ko'p farzand tug'sa shuncha kuchli bo'ladi-da. O'sha paytda bilinadi-da. Voy Allohim. Unda o'zimizni hayotimizni ko'rdik-da. Biz qandayligicha bo'lsa hayotni shunday ko'rdik va qanday bo'lishini orzu qilgan bo'lsak, shunday ko'rdik. Aslida bu tabib bo'lmasligi mumkin, lekin shunday bir tasavvur erkinligi, orzu erkinligini ham berib qo'yadi-da Zulfiqor Musoqov. O'zi qanaqa ishlaydi? Talabchanmi yoki o'zingizga erkinlik berib qo'yadimi? Mana rejissyorlarning ichida eng bir bilimdoni shu kasbini sirri asrorini biladigan, men o'ylaymanki, o'shalardan agar 3ta 4ta bo'lsa, shuni bittasi Zulfiqor Musoqov. Chunki u aktyorga vazifa berishi biladi. Ssenariyni ko'pincha o'zi yozadi. Nimaga? Chunki o'sha har bitta personajni obrazi qanaqa qilib ko'rsatishi, bu kadrda qanday bo'lish kerak, bu kadrda qanday bo'lish kerak, boshidan oxirigacha qanaqa bo'lish kerak, nimasi ochilish kerak, nimasi tarbiyaviy ahamiyati bor. Hammasini yoddan ko'radigan rejissyor. Baribir qiynalgan joyingiz bo'lganmi shu kinoni o'zida, baribir. Hammasi juda oson ketmagandir. Mana shulardan bittasi Doniyor kasal bo'lib qoladi-da. Ha. Keyin ona jimpirini yo'l-yo'lakka kiyib, shoshib dalaga boradi-da. Xudo bilan muloqot qiladi. O'shanda Zulfiqor Musoqov aytdiki, "Norib oyoq yalang kelasiz" dedi. Oyoq yalang. Ha, oyoq yalang kelasiz, kechasi bo'lyapti syomka. O'sha oyoq yalang bilan dalani o'rtasiga borishim kerak-da, Xudoga nola qilishim kerak. O'sha yerda bir payt bo'ldi, xo'p dedim. Oyoq yalang. Ular kamera naryoda vishkan tepasida o'tiribdi. Gromko gavaritlar bor. Minorapa tayyorlandik, tayyorlandik. Choping dedilar. Chop ketyapman. Borsam dalani o'rtasida makka kelgan ekanda, makka o'rilgan ekan. Voy. Mashundo, mashundo, dash bu ham kichkina.
poyalari chiqib turibdi-da, o'sha yuri oyoqlarim tegi qonab ketgan. Makka quriganda, kesilganda undan qoladigan narsa tayyor pichoqqa o'xshaydi. Chopdim baribir ham. Chidadim, chopdim, bordim. Bitta dubl oldik. Men oyog'im tegi qonablar ketdi-da. Qonablar ketdi. Yo'q, bosa olmayman. Voy voy. Minorpa ishi dubl dedi. Ha. Ha, xo'p dedim. Faqat bitta narsa so'rayman. Oyog'im ko'rinmasa kerak. Oyoqlaringim kalish kiyvasam maylimi dedim. Dada, mojna, mojna dedi. Keyin jonim kirib, ikkinchi dublga kalish bilan chopganman. Kalish ham baribir yupqa. Yupqa, yo endi har xil oyoqlaringdan ko'ra tuzuqroq. Qoya. Shunaqalar ham bo'lgan. Mana yana bitta asar bor. Xazon rezga. Xazon rezgada ham baribir o'sha ona endi keksayib qolgan qari bir kampir demaymiz, keksa bir onani rolini o'ynaysiz. Kasalvand. Kasalvand. Gapingiz deyarli yo'q. Menimcha gapsiz rol ijro etish juda qiyinroq bo'lsa kerak, chunki qiyofa bilan, hatti-harakat bilan qiyinchilik tug'diradi. Ya'ni ortiqcha yuk yuklaydi aktrisaga deb o'ylayman. Qanday bo'ldi? Xazon rezgida birinchi Xayrulla aka bilan kadrlarni oldik. Xayrulla Sadiyev bilan juda ham yaxshi tandem bo'lgansiz. Ha, o'g'li qamoqdan uyga yetib kela olmay qamalib ketadi, keyin qamoqdan kelgandan keyin ana qizni ko'rib qoladi. Lekin o'sha bolasini u ayol tushunadi, baribir onada u. Baribir kampir zigraydi. Hamam tekshirib yotadi, bekor yotmaydi. To'g'ri. Tekshirib qani qaysi biri nima qilarkin, nima qo'yarkin deb tekshirib yotadi. Sizga olib keldim bu jon desa, sokini ichadi. Vot yosh bo'ladi u qaradi. Bilasizmi, onalarga mana shunday e'tibor qilish kerakligini eslatib o'tgandek bo'lasiz. Beozor bir tarzda. Shunaqa. Onalarni ardoqlash kerakligini. Zulfiqor Musoqov o'sha obrazi yechiminigacha ko'zini oldiga keltirib yozadi. И shuni yana kim yozayotganda kim o'ynash kerakligini ham o'ziga anaqa qilib oladi u. Nimani talab qilish kerakligini bilib oladi. Bilib oladi. Yo, masalan, men bitta narsaga hayron qolganman. Kichkinagina epizodcha hali Qo'rg'oshin degan filmi bor. Repressiya paytida voqealar ko'zda tutiladi. O'shanda menga bitta epizod bergan. Vrach bergan. Shu repressiyani qanchalik natijalarini olib chiqa bilish menga oson bo'lmagan deb o'shanda haqiqatdan o'zi kichkina rol. Lekin o'sha paytda fojiasini berish kerak bo'lganda. So'ramasam bo'lmaydi. Siz bizning yangamizsiz. Shahrisabzning kelinisiz-da. Shu joydagi urf-odatlar, so'zlar sizga baribir ko'p narsa berdimi, bermadimi? Ularni o'zining dunyosi bor u. Biz u dunyoga kirishimiz juda qiyin, chunki u har qalay ularning o'zlarini so'z lug'atlari bor. Ularning o'zlarini urf-odatlari bor. Kiyinishlari bor. Kiyinishlari bor. Ularni men bittasini qila olmayman, lekin ular ham menga o'sha qila olmasligini bilib ancha muncha chegirmalar qilishar edi. O'yin degan kinofilmida ham shunday boshidan oyoq kiyinishlaringiz Shahrisabzcha, undan keyingi kinolarda ham o'ragan ro'mollaringizgacha, kiygan guldor ko'ylaklaringizgacha shunday bizni kitob Shahrisabz ayollarini, onalarimizni uslubini olgansiz, qo'ygansiz. Ro'mol o'rashlarni o'shalardan o'rgandim. To'g'ri. Endi ko'ynak kiyishlarni ham o'shalardan o'rgandim. Ko'p gaplarni ham keyin gapirib yurardim o'rgan olib. Odatini olib shunday ko'chirdingiz, chimildiq dunyoga keldingiz, bejizga emas-da. O'sha Shahrisabz kelini bo'lganligingizdan faxrlanamiz. Chinildiq spektakli qo'yilganda Akademik teatrda oho qancha shov-shuv bo'ldi. Oynalar sindi. Ha, o'zi ham necha yil o'ynaldi? 10 yil. O'z paytida olib kirdingiz-da. Mana o'sha milliylikka katta rol o'ynaydi. Ha, milliylikka tashna bo'lgan paytda. Voy, chinildiqlarimiz rejissyor sifatida sizga ham katta bir yo'l ochdi. Birinchi ishimiz Mirzo Ulug'bek, o'shanda men Turun akani postanovkacha rejissyor qildik. Men yordamchi bo'ldim, assistent bo'ldim. Keyin lekin Alisher Navoiyda postanovkacha rejissyorlar deb yozishdi. Unda ancha muncha emin erkin ishladim, chunki birinchi o'sha Mirzo Ulug'bek spektaklida men juda hayajonlandim. Birinchi marta katta-katta endi O'zbekiston katta manaman degan artistlar bilan birga ishlash oson emas edi. Men kichkinagina endi institutga kelgan o'qituvchi edim.
ular ham lekin baraka topishsa ular shunaqa deb menga qarashmadi. Menga rejissor deb ko'pincha Turon aka bo'lmasa o'zim ishlardim ular bilan. Mana rolga mana ikkitadan olish kerak chunki dublyor albatta bo'lish kerak. Aytganda kelamiz kelishardik. Men uni olamiz desalar, men yo'dir dedim yoki masalan nimaga isbotlab berdirdilar, shun isbotlashga harakat qilardim. Agar ishontira olsam, xo'p dedilar. Bo'lmasa yo'q dedilar. Ular aytgani bo'lardi. Rejissor sifatida o'zingiz ham alohida mustaqil ko'p spektakllar qo'ydingiz. Menimcha undan oshiq. Men hozir esimda borlarini aytaman. Faridaning dil daftari, qirmizi olma hamda bevalar va menga yoqqani to'g'rirog'i hammasi ham yaxshi, lekin men ko'proq mana shunga urg'u berdim. Dadajon demasman. Sanjara Imomovga ergashmaysiz, u bilan bilasizmi, har bitta fikrini shunaqa to'liq yozadiki, izoh qolmaydi-da unga. To'g'ri. Izoh qolmaydi, chunki u professional dramaturg-ku. Lekin baribir sahna o'zini talabini baribir o'rtaga qo'yadi-ku. O'sha mantiqli, mantiqsiz yoki mantiq buzilgan joylarini masalan u bilan ham bemalol bahslashamiz. U bilan bemalol tushuntiraman, u bilan sporlashaman. Qaysi tomoni sizniki edi sahnada mana shu jihatlar? O'chi, lekin bitta odati yaxshi edi. Agar men turib olsam, xo'p deb yo'l berardi u. Yo'l beradi u. Chunki u menga aytdi, bitta odat bor, men o'ylab kelay deydi. Taqdir qanday kechdi bu? Juda ham bugungi kun uchun ham dolzarb-ku. O'sha korrupsiya, o'sha ilmiy ishlarning nima deydi, sotib olinishi, soxta olimlar bugungi kunda ham yo'q deb ayta olmaymiz-da. Lekin to'g'ri, ildizi hozir 40 qilyapti. Davlatimiz rahbari mana yosh olima ayollarga imkoniyatlar beryapti, magistraturada o'qish uchun. Yaxshi, lekin baribir o'sha paytlarda bundan 15 yillar oldin xuddi shunday korrupsiyalar bor edi-da, ilmning o'g'irlanishi. O'sha nima uchun dadajon degan? Shunaqa qaynatani dada deish kerak-ku. To'g'ri. Shunaqa qaynatda bo'lganligi uchun ham dadda deyishga arzimaydi deb dushanchi dadajon demayman deganda bu. Gap shundaki, o'sha paytda mana shu endi ilm fan rivojlanib, ayollarni aralashtirib rivojlanib, endi hayot o'zgarib kelayotgandagi talab bo'lganda, endi hozir shunaqa apparatlar chiqib ketdiki, dissertatsiya masalan olib boradigan bo'lsangiz, u apparatga tashlaydi, sirasi biladi, mana kimniki, haligi bu kimniki, o'zinikimi yoki qaysi kimniki, qaysi asarda, qaysi betida yozilganligini chiqarib beradi agar ko'chirilgan bo'lsa. Endi bu bugungi kunning yaxshi bir jihatlarida, chunki odamlar shu kunlarga yetib keldi, lekin shu azob kunlarni ham yashagan edi-ku, ana shu azobli, o'sha haq istagan, haqparast shoirlar, alamli oilasi buzilish jarayoniga kelib qolgan bir holatlarda shunday bir hiyla nayranglar ham bor edi-da. Bu davrni baribir boshdan kechirdik. Ayni damda o'sha kerakli paytda kerakli qo'yilgan asar ekanda, ma'lum bir bosqichda ayol rolini o'ynaysiz. To'ppa-to'g'ri. Ma'lum bir bosqichda onalikni me'yoriga yetkazib, bilmayman, ancha paytgacha baribir 7 yilmi, 10 yilchami san'atdan uzilib, bolalaringiz bilan birga bo'lgansiz. Bo'lganman. 10 yilga kech qolganman deb aytaman. Shu oldinroq 10 yil oldinroq harakat qilishim kerak, lekin bolalar kichkinaligi uchun onalik, siz aytmoqchi, ayol qalbi bo'lganligim uchun onalik vazifamni bajarganman. Keyin ijodkor qalbiga o'tib, keyin sizga sahna yo'l berdi. Lekin to'g'ri qilgansiz-da. Va sizning farzandingiz ham bugun aktrisa. Qanday qaraysiz? E'tirozlaringiz bo'ladimi? E'tiroflaringizmi? E'tibormi? Yoki sizning aktrisa bo'lganingiz uchun unga kengroq birinchi yo'l ochilganmi Dildoraga? Yo'q, Dildoraga men o'zim hayron qolarli darajada kutilmaganda bo'ldi. 10 sinf bitirgandan keyin adalar aytdiki, tikuvchilikka kirsin. Tekstilliga. Xo'p dedim men, lekin biz u bilan hali gaplashganimiz yo'q edi, o'zi nima xohlaydi. Keyin adang shunaqa deyaptilar desam, yo'q dedi. Men siz institutga kiraman desa qotib qolganman. Siz ham institut, ha, siz institutga kiraman degan. Siz xohlamaganmisiz? Yo'q, men xohlaganman. Chunki men bilaman uni imkoniyatini borligini men bilardim. Lekin men chiqara olmasdim, chunki bolam bilan ishlash qiyin bo'lgan. Mahmud va Hamid Abdullayev degan hamkasbimiz bo'lardi, iltimos qildim. O'sha kurs olayotgandi, bir ko'rgan,
kiraman deyapti. Lekin agar hiç narsasi yo'q bo'lsa, iqtidori bo'lmasa, majbur bo'laman, kirmaydi, boshqa insonga beramiz. U ko'rdi, ancha ishladi. Keyin ertaga oxirgi hujjat topshiradigan kuni telefon qilib aytdi, topshirursin ertaga oxirgi kun dedi. Hoy, oxirgi kun bo'ladi, aktrisa bo'ladi dedi. O'shanda o'qidi o'sha kursida. Hozir mana ishlayapti, ko'pchilik biladi. Birdan Alpomishga, Alpomishdek katta bir asarga Barchinoy sifatida tanlandi-da. Bu muvaffaqiyatning siri nimada? Go'zalligidami yoki ishonishdimi? Sizning maktabingizga ishonishdimi? Yo, yo, mana bu yerda hech ham maktabim aloqasi yo'q. Gap shundaki, Hilol Nasiyev ikkinchi rektor bo'lib ishlagan o'sha yerda. O'shanda bu institutni bitirayotgan yil edi. Bir boshqa aktrisani tanlashgan ekan. U aktrisa to'satdan ketadigan bo'lib qopti, ketib yuboribdi qayoqqadir. Ancha-muncha kadrlar olib qo'yilgan ekan. Keyin menga telefon qilib qoldi Hilol Nasimov. Opa shunaqa ketdi Dildora bir proba bermaydimi kelib? O'zi probadan o'tgan qaldirg'ochga o'tkazishgan edi. Dildora borasanmi desam boraman dedi. Keyin bordi. U endi institut bitiryapti. Hali juda professional deylik kinoaktrisa emas. Syomkaga birga ketdi o'sha o'qituvchisi. Manada turdi syomka jarayonida. O'sha Alpomishda baribir siz ozgina bo'lsa ham ta'sir qildingizmi yo'qmi? Oy Barchinni ichki dunyosini tushuntirib berishga harakat qildim. Endi qanchalik bu unga o'sha yerda asqatmadi bilmayman, lekin men nazarimda xom joylari bor. Lekin asosan eplagan o'shan. Oilada katta ijodiy maktab bor. Baxtlisiz. Rahmat. Yurtdoshlarimizga tilaklaringiz. Mani tilaklarim hammaga eng birinchi kerak narsa bu sog'lik. Ilohim hech kim dard ko'rmasin. Hammani oilasi tinch bo'lsin. Ro'zg'ori but bo'lsin. Ana o'shandagina bizning san'atimiz, bizning ijodimiz ularga juda ham haliga kerak bo'lib tashna bo'lishadi. Mani xohishim shu. Tashrifingiz uchun tashakkur, samimiy suhbatingiz uchun rahmat. Salomat bo'ling. Bu zamondosh edi. Ko'rsatuvimizning bugungi aziz mehmoni el sevgan san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiyisi Munavvara Abdullayeva bo'ldilar. Xayr, sog' bo'ling.